bugun o'zbekiston respublikasi prezidenti shavkat mirziyoyev poytaxtimizda olib borilayotgan va nihoyasiga yetkazilgan bunyodkorlik namunalarini ko'zdan kechirmoqda davlatimiz rahbari dastlab toshkent metrosining qurilishi tugallangan yunusobod yo'nalishi ikkinchi bosqichi yo'l va bekatlari bilan tanishdi mazkur loyiha doirasida ikki butun kilometr uzunlikdagi metro yo'li hamda yunusobod va turkiston metro bekatlari barpo etilib shahriston bekatiga ulandi metro poyezdlarining sinov tariqasida harakatlanish ishlari amalga oshirildi ta'kidlash lozimki ushbu loyiha bo'yicha yer osti tunnel qismini burg'ulash ishlari germaniya texnologiyasi asosida amalga oshirildi prezidentimiz metro poyezdlarida yurib bekatlarda yaratilgan sharoitlar bilan tanishdi yo'lovchilarga yuqori sifatli xizmat ko'rsatsh kosatisn ta'minlash yuzasidan mutasaddilarga ko'rsatmalar berdi ahamiyatlisi shundaki endilikda turkiston va yunusobod bekatlari orqali kuniga yetti yarim ming yo'lovchilarni tashish va xizmat ko'rsatish imkoniyati yaratildi tashrif davom etmoqda tafsilotlar bilan keyingi dasturlarimizda tanishtirib boramiz